Халкым сира Xudo xohlasa 2 xonali pulna 4 xonali kvartirani chiqarib turibdi mastara. 5 xonali aytilgan. Manzilimizni tushuntiraman. Manzilimiz Rasentr, Bani Sayanda. Rasentr bozor ham yaqin. Puli dim bahoda, lekin pulni oxirida aytaman. Boshda обзор etib beraman sizlarga, Xudo xohlasa. Kirgandan chap qo'limizda bir xonamiz. Endi bu yerdan bir zal olsangizlar ham bo'ladi. Lekin eng qiziqi, bu yer undan ham katta. Hovli joyini dalani deyin. Katta bir xona etib qo'yibdilar. Bu yerda yeb ichib. Endiki masala. Bu yoqda bir xonamiz, bu yer ham kattagina. Remontdan chiqqan bir do'sha bosaverasizlar yashab. Xudoga shukur, yetirdik joyini deb. Hammangiz yetirsanglar ham. Bu yerda yana bir спальный xonamiz. 5,5, 3,5 mi, necha, 370 mi bu yer? Shunday. Rakamlarni kirgandan qo'lni yuvib, kiyimlarni osib, bu yerda отдельный tualetimiz. Отдельный tualetimiz. Отдельный bo'lgani yaxshi-ku. Bu yerda санузел imiz. Endi bu ozgina mehr kerak. Pul ham shunga loyiq axir bu yerni. Bu yerda yana bir kichkina xonamiz. Aristorlar boyna, gaz turibdi. Endi bu yerimiz yana bir kattagina xonamiz. Bu yerda yeb ichib o'tirsangizlar ham bo'ladi. Yeb ichib bo'lib, aramasangiz bo'ladi. Отдельный котёл i joylashgan. 10 minut ichida qizdiradi egasi. Xohlasangizlar sizlar bir zo'r taklif evidan bo'lasidan evidan kelib chiqsanglar ham bo'ladi. Bu yerimiz yana mashina qo'yadigan yerlar bor. Yana. Ko'rdingizlarmi? Kelaverasizlar, Xudo xohlasa. Bahosini endi aytib o'taman. Bahosi 370 million so'm. Yana hozir egasini o'zini chaqirib so'rayman. Buni bahosini men 370 million so'm dedim. Ozgina bir xayr pul qaytib beramiz, to'g'rimi? Ana xayr pul qaytib beramiz. 370 million so'm. 4 xonali, o'zi 5 xonali aytilgan, ko'rdingizlar. Kelib do'shab yashab o'tiraversa, Xudo xohlasa, ozgina qaytib beramiz ustidan dedi ana. Endi bo'lish bahosi 370 million so'm deb turyapti. Shuning uchun men sizga aytib turgandim. Egasini chaqirib berdim, endi aytib berdik, qaytib beramiz deb. Sizlar yana qaranglar. Berimiz yana Rasentr больница mizning yoni. Ko'rdingizlar. Yana. Shuning gaplar. Manzilni tushuntirdim. Men bu yerga klient akkasam ham, agar o'zingiz ko'rib kelsangizlar ham, baribir shu baho beradi. Shuning uchun arqayin bo'laveringlar. Ko'rdingizlarmi? Bir Rasentr больница ni darvozasi. Aryandan sizlarga ko'rsatdim. Endi ko'p odam o'ylaydi, maklersiz olsam qaytib beradi, ko'p pul qaytib beradi deb o'ylaydi. Yo'q, unday emas. Sizlar rozi bo'lsangizlar bo'ldi, biza uy egasidan olamiz. Aslida. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Buni do'stlarga jo'natib qo'yinglar, omon bo'linglar. Manzilni tushuntirdim, xohlasangizlar men sizga kelinglar, xohlasangizlar o'zlaringiz kelinglar. Lekin dalonlar 5 ketdim, lekin hovlijonikini kattagina ekan. Nomerlarni pastga qo'yaman, shu telefonlashib uraverasizlar.